Meni filim qayerda? Filing kerakmi? O'nbak, men seni filingman. Meni qiynashyapti, meni albatta top. O'zbekistondaman. Filmni topishim kerak. Hozir boshqa kiyim kiyib, sharmanda qilyapsan odamni. Voy, nimani o'ylayapsan? Meni filmni o'g'irlagan odam. Yo, boshqa odami. Voy, вообще o'zbek u. Tinchlikmi aka? Meni film qani? Qanavi? O'zing jinnilikka solma, filmni san o'g'irlagansan. Prank qilyapsizmi? Kimsiz siz? O'nbankmi? O'rmang. O'nbank. Senga bir kun muhlat, filmni topib qo'y. Iya. G'alati odam ekan. Shaxmatchimikin? Filmni oldirib qo'yib jinni bo'lib qo'yganmikin? Xonsaroyi fazo loyihasidan xarid qiladigan bo'lsangiz, 22 oyga muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari lokatsiyasi ham zo'r joyda joylashgan. Temir yo'l vokzalining yonida. Menga ma'qul. Ey! Meni film qani? Iya. Jonga tegdi bu odam. Kechadan beri fil deb. Filga boshqa qorong'i bo'lganmisiz? Ah!